Mana, hurmatli obunachilar, 2015-yil ang Oh, tuning qilingan Kobaltlarimizdan yana birsini ko'rsatib o'tamiz. 100% tayyor, monitorlar qo'yilgan, linoleum, чехол, hamma o'zi tayyor. Arzon narxlarda berajak yine. Потолок lar alkantara etilgan. Somat son bo'lsa berasiz buni. 95 deb turibman buni. 95 million. Balonlari toza. Balon toza, 17 поколение metan. Поколение metan, сочный farlar qo'yilgan. 100% шумоизоляция. 100% sumka bo'lgan. Buni kelishib berasizmi yo shu Yo'q, qaytamiz aytgan bu. Aytgandan qaytib beriladi. Demak, ichlari. Telefon nomeringizni aytsangiz. 99 942 79 79. Aziz obunachilar, uraverasizlar. Qachon yurgan? 220 mingdan o'tdi. 223 mi shuning nima o'xshaydi. 223 mingga yurgan. Avtomat korobka. Kraska yo'q, hang? Yo'q, ходовой motor eshigine gap yo'q. Kraska bor, bu eshik kirelda bor orqa yuzunda qichilgani uchun bo'yalgan, Ha, ichini yuzunda. o'tmagan. Bo'ldi, aziz obunachilar, uraverasizlar, kelishib beradigan yana. Tayyor. Tuning qilingan. Sumka bo'lgan. Telefon nomerlari aytildi. Qolgan ma'lumotlarni shu telefon urib so'rayverasizlar. Ikkilamchi narxmi, nov variant bo'ladigan bo'lsa, kelishib olaverasizlar.